漂亮。Very beautiful. 还有好东西送给大家。Shukurlar bo'lsinki, davlatimizning olib borayotgan odilona siyosati va mustaqilligimiz sharofati bilan turli sohalarda erishilayotgan yutuqlar qatorida dunyoga dovruq solib borayotgan O'zbekiston madaniyati va san'ati ham jahon mamlakatlari orasida alohida o'rin tutmoqda. Dunyodagi qay bir davlatning madaniyati va san'atiga nazar solmang, ularning har biri o'ziga xos ohangi va jozibasiga ega. O'zbekistonimizning viloyatlari ham o'z san'ati, kuy-qo'shiqlari va raqslari bilan ajralib turadi. Ayniqsa har bir xalqning raqs an'analari, ijro uslubi, plastik tasviriy vositalari bo'lib, ular tarixiy, ijtimoiy va geografik sharoitlar ta'sirida tarkib topib rivojlangan. Raqs xalq marosimlari bayramlarining tarkibiy qismidir. Xorazm viloyati lazgi bilan, Andijon o'zining Andijon polkasi, Farg'ona vodiysi tanovor raqsi bilan olamga mashhur. Sirdaryo viloyati ham o'zining savatchi qizlar folklor raqsi bilan dunyoga tanilib bormoqda. Raqs musiqa bilan uzviy bog'liq. Musiqa mazmunini obrazlar vositasida ochib beradi. Xalq raqslarida ritm muhim bo'lib, u musiqada o'z ifodasini topadi. Oyoq, qo'l, bosh va tana harakatlari umumiy ritmga bo'ysunadi, bir-biri bilan bog'lanadi. O'zbek raqslari mazmunini ifodalashda ijrochilar tepki, qarsak, zangdan ham foydalanadi. Ayrim raqslar ro'mol, piyola, qadah kabi buyum bilan ijro etiladi. Mahoratli baletmeyster, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi, sirdaryolik Barnoxon Xoliqova yaratgan Sirdaryoning savatchi qizlar raqsi doira ritmlari sadosi ostida ijro etiladi. Savatchi qizlar raqsi milliy folklor raqslar turkumida bo'lib, ushbu raqsda hunarmandlar qo'li bilan to'qilib san'at asariga aylangan savat orqali va savat o'z bag'rida eltib beruvchi buyumlar bilan xalqimizning yaxshi yomon kunlari, to'y marakalariga olib boriladigan issiq nonlar va somsalar, qatlama yo o'ramalar, meva va sabzavotlar, turli sarpo va anjomlar, azal azaldan elni elga, dilni dilga tutashtiruvchi odamlarni ezgulikka, insoniylikka, do'stlik, birodarlik, bordi keldi, mehr oqibatga chorlovchi mana shu savat orqali bir-biriga bog'lanishi va yana savatni to'qilishi o'zi bir san'at asari ekanligi, unga qanchadan qancha insonlar o'z mehrini berib yaratganligi, barcha-barchasi qizlarning ijrosidagi savatchi qizlar raqsi orqali ochib beriladi. Savatga qo'l tekizmasdan qizlar uni boshida uzoq ushlab turishi, savat bilan o'tirib turishi, egilishi, aylanishi raqqosadan juda katta mas'uliyatni talab etadi. Shu sababli ham savat raqsini ijro etish uchun alohida mahoratli raqqosalar tanlab olinib, ular bilan raqsni tayyorlash va asar darajasiga keltirish jarayoni mashg'ulotlari uzoq vaqtni talab qiladi. Hozirgi kunda Sirdaryo navolari ansambli raqqosalari Rossiya, Fransiya, Ispaniya, Italiya, Shvetsariya, Koreya, Xitoy, Indoneziya, Malayziya, Hindiston kabi yirik davlatlarning jahon sahnalarida ijro etilayotgan savatchi qizlar folklor raqsi bilan xorijliklar e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Sirdaryo navolari ansambli ijodkorlariga hali yana ko'plab dunyo sahnalarini zabt etishlariga tilakdoshmiz.